алейкум, ассалому алейкум, бізні көрәткен хамма-хаммаге. Ассалому алейкум, барчаге сейф лойхасы, яна экранларингіз да жолли эфирдамыз. Анча пайт күткен болышынгіз анық, чүнкі брос тарапшыдан соң сейф лойхасы яна жолли эфирге қайтты, яна ойларымыз давам етады, қымат ба хосауғыларге еге болышынгіз мүмкін. Авалгедек 0973 қысқа рақамлары сізнің хызматингізді. Endi siz bizni har kun tomosha qilishingiz mumkin. Ayni shu daqiqalarda bu loyiha boshlanadi jonli efirimiz va o'yin shartlari bilan sizni tanishtiramiz. To'g'rirog'i eslatamiz, ko'rmaganlarga tanishtiramiz. Agar bizni birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa, ular uchun yangilik bo'ladi. Demak, sayfimizda 5 xonali raqam yashiringan va siz ularning har birini topishingiz kerak bo'ladi. Birinchi raqam uchun sizga 4 ta imkoniyatni taqdim etamiz. Ikkinchi raqam uchun 3 ta, 4-chi va 5-chi raqamlar 3-chi va 4-chi raqamlar uchun 2 ta va eng so'nggi xonamizdagi raqam uchun 1 ta imkoniyat sizda bor. Albatta, ozgina o'zgargan sezayotgandirsiz. Avval 1-chi xona uchun 5 ta imkoniyat edi, endi 4 ta imkoniyat. 3-chi va 2-chi xona uchun 2 tadan imkoniyat bor sizda, eng so'nggisi uchun esa 1 ta va eslatib o'tishimiz kerak. Xizmat pullik, xizmat narxi esa 3789 so'm va siz bizga 0973 qisqa raqami orqali bog'lanasiz. Demak, xonalardagi raqamlar imkoniyatlari biroz o'zgargan bo'lsa-da, menimcha tomoshabinlarimiz uchun qiyin bo'lmaydi, ular aniq topishadi. Va biz ba'zi joylarda yordam ham berib turishimiz mumkin. Bugun sayfimizning ichida nima bor, xo'sh? Birinchi kunda. Birinchi kundan biz yaxshigina sovg'alarni tayyorlab qo'yganmiz va bir nechta o'yin ham bo'lishi mumkin bizda. Birinchi o'yinimiz uchun 200 ming so'm pul yotig'i, ikkinchi o'yinimiz uchun labay. Aytib qo'yish kerakmi? Aytmaslik kerakmi? Aytmaslik kerak edi menimcha. Xo'p, mayli, qiziqtirish uchun aytdingiz, sirli bo'lsa yaxshiroq bo'lardi, keyinroq aytarmidik balki. Xo'p, mayli, aytganingiz bir tarafdan yaxshi bo'ldi, qo'ng'iroqlar ko'payadi endi. Va ikkinchi o'yinimiz uchun undan-da kattaroq bo'lgan sovg'a, undan-da 2-3 barobar, balki 10 barobar kattaroq bo'lgan sovg'amiz bor. Uchinchi o'yin ham bo'ladi, bu sizga bog'liq. Agar tez topsangiz raqamlarni, uchinchi o'yinga o'tishimiz mumkin. Shunday ekan, tezroq bizga bog'laning. 0973 qisqa raqamlari. Biz sizni kutyapmiz, qo'ng'irog'ingizni albatta. Faqat chaqqonroq bo'ling, chunki bir necha soniyalardan so'ng qo'ng'iroqlar ko'payib ketadi va aniq ulgurmay qolasiz. Shuning uchun birinchi bo'lib qo'ng'iroq qilishga harakat qiling, chunki hali raqamlarning birortasi topilgani yo'q. Siz birinchi qo'ng'iroq qilib, raqamlarni taxmin qilib ko'rsangiz, topishingiz aniq. Birinchi raqam uchun 4 ta imkoniyat, taxmin aytsangiz ham topib qo'yasiz. Boshidan bitta ayting, oxiridan bitta ayting, o'rtasidan bitta ayting, aniq topiladi. Demak, bizda qo'ng'iroq bor, raqamlarimiz 0 dan 9 gacha, albatta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Andijondan. Andijondan. Ismingiz? Islom. Tanishganimizdan xursandmiz. Sizda 4 ta imkoniyat bor sayfimizning birinchi xonasidagi raqamni topish uchun. Ha. Demak, birinchi xona uchun sizda 4 ta imkoniyat. Birinchi raqam, marhamat. Qaysi raqam deb o'ylayapsiz? 0 dan 9 gacha. Uzoq o'ylash shart emas, taxminiy raqamlarni aytsangiz bo'ladi. Qani ketdik. Xo'sh, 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 xo'sh. Bemalol ayta qoling raqam, xohlaganingiz. Xo'sh? Siz hech nima yo'qotmaysiz, raqam ayting xolos. Nechi? 6. 6. Qabul qildik va bu noto'g'ri javob. Sizda hali 3 ta imkoniyat bor. Ikkinchisi. Biroz yaqin keldingiz. 6 qaysidir ma'noda unga yaqin. Boshladi o'g'loy, boshladi. Nechi bo'lishi mumkin? 5. 5. Yo'q, 5 ham emas. Endi ozgina uzoqlashdingiz. 3-chi imkoniyat. Yana 2 ta imkoniyat bor. Sizda faqat chaqqonroq bo'ling, chunki bizga qo'ng'iroqlar ko'p. Ular bilan ham. Nechi? 1. 3. 1 emas, afsuski, va sizda eng so'nggi imkoniyat, oxirgi raqam. 6 ga yaqin qanaqa raqam bu? 1 bo'lishi mumkin. O'g'loy, bo'ldi qiling. Xo'sh. Uzoqlashib ketyapsiz borgan sari. Atigi bitta imkoniyat qoldi. Nechi bo'lishi mumkin? Xo'sh. Alo, qo'zildim ular. Yo'q, yo'q. 8. Yo'q. Xayrlashamiz siz bilan. Hurmat ishtirokingiz uchun aytganingiz. Mayli, rahmat ishtirokingiz uchun. Afsuski, noto'g'ri javob. Qayta qo'ng'iroq qilib yana aytsangiz bo'ladi. Hozircha sizga xayr.
xayrlashamiz siz bilan va keyingi ishtirokchiga biz navbatni beramiz. Endi keyingi ishtirokchi yana ham yengillashdi, chunki 4 ta raqam aytib bo'lindi va sizda atiga sanoqli 5 tagina raqam bor. Menimcha 4 tani ichidan to'g'ri topsangiz kerak. Va qo'ng'iroq bor. Hozir aytilgan raqamlarni aytmang. Qo'ng'iroq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz, tanishamiz. Assalomu alaykum. Bog'landingiz bizga. Sizni eshityapmiz. Bemalol gapirsangiz bo'ladi. Balandroq gapira qoling. Yo, aloqa uzildi afsuski. Menimcha o'chirib qo'ydilar. Qani rostdan ham jonli efir ekan deb bitta bog'landilar-u. Ha, jonli ekan. Qo'y gapirmay deb o'chirib qo'ydilar-a. Yo'q, qaraya. Yana qo'ng'iroq bor bizda. Bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 7 raqami. 7. Noto'g'ri, ikkinchi imkoniyat. Voy, aloqa uzilib qoldi ular bilan. Ye, xush kayfiyat bilan boshlagandilar. 7 raqami deb men aniq topishingizga ishongandim, lekin aloqa uzilib qoldi. Eslatmani aytib o'tishimiz kerak. Agar sizning telefon hisobingizda 3789 so'm miqdordagi puldan kam mablag' bo'lsa, bizga bog'lana olmaysiz. Bog'langandan keyin ham aloqa tez uzilib qolishi mumkin. Qo'ng'iroq bor bizda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, siz bilan tanishamiz. Qayerdansiz? Ismingiz? Men Surxondaryodan. Surxondaryo, juda ham zo'r. Ismingiz? Iya, yana aloqa uzilib qoldi. Har doimgidek eslatishni boshlaymiz. Bizga qo'ng'iroq qilayotganingizda aloqa sifati yaxshi bo'lgan joyga turib oling va asosiysi hisobingizda yetarlicha mablag' bo'lishi kerak. 3789 so'm bor yo'g'i va yana qo'ng'iroq bor. Marhamat. Bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tanishamiz, qayerdansiz? Samarqand. Samarqand. Ismingiz? Uzoq cho'zmasdan raqamlarga o'tsak. 12. Keling. Raqamlar. 4 ta imkoniyat bor. Birinchisi. Qaysi raqam? 5 raqam. 5. Noto'g'ri. Ikkinchisi? 3 raqam. Yo'q. Sizda yana 2 ta imkoniyat bor. Uchinchisi? Xo'sh, 8. 8. Yana bitta imkoniyat. Aytilgan raqamlarni takrorlamang. 8 ga yaqin bo'lgan raqam. Ana. 9 raqam. 9. Va o'g'iloyning yordamidan so'ng to'ppa to'g'ri topdingiz. Telefoningizning oxirgi 4 ta raqami. Bizga qo'ng'iroq qilayotgan telefoningizning oxirgi 4 ta raqamini aytib yuborsangiz, tezroq ayting. Nechi? 9601. 9601 raqamingizni yozib oldik. Sizga ishtirok uchun rahmat. Yana qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi sayfimizning keyingi xonalarida. Hozir to'g'ri topdilar-ku. Endi ikkinchi xonani to'g'ri topishingiz kerak. Sizda 3 ta imkoniyat bor ikkinchi xona uchun. Siz to'pa to'g'ri topdingiz va 10 ming so'mga ega bo'ldingiz. Agar hozir siz 3 ta imkoniyatdan foydalanib to'g'ri topsangiz, yana 10 ming so'm bo'ladi. Marhamat. Boshladik. 3 ta imkoniyat ikkinchi xonamiz uchun. Qaysi raqamlar bo'lishi mumkin? Bir raqam. Bir emas. Ikkinchi imkoniyat. 4 raqam. 4 raqam ham emas. Yana bitta imkoniyat. Xo'sh. 6 raqam. 6 raqam. Yashang, barakalla, sizni tabriklaymiz. Sinfimizning ikkinchi xonasida 6 raqami joylashgan edi. Shubhasiz to'g'ri topdingiz. Quvonarli holat. Aha, albatta siz 20 ming so'mga ega bo'ldingiz. Ana endi siz 3-chi xonani 2 ta urinishda to'g'ri topishingiz kerak. Birinchisi. 5-chi xonagacha borishga sizga omad. Xo'sh, 2 ta imkoniyat. Qaysi raqam bo'lishi mumkin 3-chi xonamizda? 0 raqam. 0 raqam. Yo'q, afsuski, 0 raqam emas. 2-chi imkoniyat. Faqat 0 dan 9 gacha raqamlar tanlashim kerak. Albatta. Aytilganlaring. Xo'sh. Qaysi raqam? 7 raqami. 7 raqami. Afsus. Biz umid qilgandik, lekin shunday bo'lsa desiz, 2 ta raqamni to'g'ri topdingiz va qolganlarga kattaroq imkoniyat yaratib berdingiz. Ishtirokingiz uchun rahmat. Bir necha daqiqalardan so'ng sizning hisobingizga pul mukofotini o'tkazib beramiz. Va siz 20 ming so'mga ega bo'ldingiz. Tabriklaymiz, hurmatli ishtirokchi. Bizning ilk muvaffaqiyatli ishtirokchimiz bo'ldingiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan yana gaplashamiz, degan umidda xayrlashamiz. Va yana bir narsani eslatib o'tishimiz kerak. Hurmatli teletomoshabinlar, agarda siz seyfning raqamlarini to'g'ri topsangiz, har bitta to'g'ri raqam uchun telefon hisobingizga 10 ming so'mdan pul mukofotini yutib olasiz va keyingi raqamni, keyingi xonani topish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz.
va 5-xonaga yetib kelganingizdan so'ng ushbu raqamni ham to'g'ritapsangiz, sizning eshiklari siz uchun ochiladi va ichidagi sovg'a sizniki bo'ladi. Eng asosiysi uyingizga qadar bepul tarzda yetkazib beriladi. Qanday sovg'a? Yoki xohlasangiz, hozir bu sovg'adan kelib chiqib, keyinroq aytamizmi yoki aytib oldingiz ko'rayki, qanaqa sovg'a ekanligini. Xohlasangiz, telefon hisobingizga, xohlasangiz kartangizga o'tkazib beriladi. Qulayroq va tezroq boradigan usul. Demak, bizda 3-chi xonaga yetib keldik. 3-chi xonamiz uchun ikkita imkoniyat bor. Qo'ng'iroqlar bo'lsa javob beramiz. Shoshiling, chunki borgan sari sohaga yaqinlashib kelyapmiz. Qo'ng'iroq qilib, ketma-ket topib qo'ysangiz ham bo'ladi, chunki avvalgi o'yinlarimizda bunday holatlar bo'lgan. Hattoki 4-ta xona raqamni ham ketma-ket birdaniga topgan ishtirokchilarimiz bo'lgan. Balki siz ham mana shunday omadli ishtirokchi bo'lib, ketma-ket raqamlarni ochib, topib, sovg'aga ham ega bo'lishingiz mumkin. Faqat shoshilishingiz kerak. Va bizda 1-chi xona to'g'ri topildi. 1-chi xona bizda 9 edi, 2-chi xona 6 edi, 3-chi xonaga yetib keldik. Sizga yana bir qiziqarli tomoni, ishtirokchimizning ham raqamlari 96 bilan boshlanar ekan va 01 bo'lganliklar uchun 0 dedilar ular. 0 dedilar, ha. Omadli ishtirokchimiz, mana qarang, raqamingiz ham bugun sizga omad olib keldi. Xo'sh, mana shunday omadli ishtirokchilar bormi? O'zingizni sinamoqchi bo'lsangiz ham bemalol 0973 qisqa raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz esa intizorlik bilan sizning qo'ng'iroqlaringizni kutib turibmiz. Va har kun bir-biridan qiziq bo'lgan, bir-biridan ajoyib bo'lgan, qiymati balandroq bo'lgan sovg'alarni yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bugundan mana boshlandi, endi o'tkazib yubormasdan bizni tomosha qilishingiz shart. Aytgancha bizning doimiy ishtirokchilarimiz bo'ladi. Hozircha ular bilmayapti shekilli, esa boshlangan. Agar boshlansa, ular bilib qolishsa, sizga navbat berishmaydi. Shuning uchun hozirdan bizning doimiy ishtirokchimiz bo'lib olishingiz kerak, ularga yo'l bermasdan. Bilib qolishsa yomon bo'ladi. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, siz 3-chi xonada qaysi raqam ekanligini o'ylab turing, sababi hozir bizda reklama. Biz qaytdik va 3-chi xonaga kelgan edik. 3-chi xonamiz uchun ikkita imkoniyat bor. Shoshilib telefon qiling 0973 qisqa raqamlariga. Albatta, mana shu 3-chi xonani to'g'ri topsangiz, ikkita urinishdan so'ng va nihoyat 4-chi xonaga o'tib olasiz. Va 5-chi xonaga amallab, 5-chi xonadan keyin esa seyf ochiladi. Va sovg'aga ega bo'lasiz. Eng kulminatsion nuqta ham mana shu yerda. Seyflar eshigi ochilib, sovg'a sizga topshirilayotgan, ya'ni e'lon qilinayotgan paytda sizdagi his ham, bizdagi his ham albatta boshqacha bo'ladi. Tezroq qo'ng'iroq qiling 0973 qisqa raqamlarga va bizga qo'ng'iroq bor. Marhamat, bog'lanamiz ular bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Balandroq gapiring. Labay? Balandroq gapiring. Yaxshi eshitmayapmiz sizni? Telefondan ozgina uzoqroq turib gapirsang, televizordan uzoqroq turib gapirsangiz, chunki muammo bo'lyapti hozir. Ozgina televizordan uzoqroq turasiz? Juda ham yaqinsiz. Televizordan uzoqlashamiz deguncha aloqa uzildi qoldi. Hurmatli tomoshabinlar, bizga qo'ng'iroq qilayotgan paytingizda albatta televizordan uzoqroq turib olishingiz kerak yoki bo'lmasa uning ovozini pastlatib qo'yishingiz kerak. Hisobingizda ham yetarlicha mablag' bo'lishi kerak. Aniqroq, tiniqroq gaplashishimiz uchun mana shu qoidalarga amal qiling. Yana qo'ng'iroq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tanishamiz, qayerdansiz? Navoiy viloyati Qo'nliq tumanidaman. Aha. Ismingiz? Ismim Alina. Bo'ldi. Demak, sizda ikkita urinish bor. Ayting xohlagan raqamingizni. 5. Nechchi? Nechchi raqami? 5. 5. Barakalla, yarashadi-da mana shunaqa raqamlarni aytsangiz. Demak, telefoningizning oxirgi 4-ta raqami? Bizga qo'ng'iroq qilayotgan telefoningizning nechchi? 22.08. Va raqamingiz yozib olindi. Sizda 10 ming so'm pul mukofoti bor. Telefon hisobingizga hozir o'tkaziladi va siz 4-chi xonani topishingiz mumkin. Ikkita imkoniyat. Qani ketdik. Boshladik. 8. 8. Yo'q, ikkinchisi, eng so'ngisi. O'ylang. Yordam bergim kelyapti. Lekin yordam bera olmaysiz. 7. Yetti, yo'q, afsus, afsus. Va siz imkoniyat yaratdingiz keyingi ishtirokchiga, telefoningizga o'tkazib beriladi, to'pa to'g'ri 5 raqam edi. Bizni kuzatishda davom eting va o'ylaymizki, balki 5-xonaga kelganimizda qayta qo'ng'iroq qilib to'g'ri taparsiz.
Rahmat ishtirok uchun, sog' bo'ling. Qayta bog'ladingiz bilan. Va xo'p, endi raqamlarni teramiz. 9, 6, 5 va 4-chi xonadagi o'sha raqam. O'sha raqam. Sizlar tushundingiz-a? Aha, demak, tez qo'ng'iroq qilishingiz kerak, qo'ng'iroq bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'mısınız, amanmısınız, tanışıp alamız, isminiz? Bahadır. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Ozgina balandroq gapirsangiz. Jizzaxdan. Jizzaxdan tanishganimizdan xursandmiz. Sizda ikkita imkoniyat bor. Qaysi raqamlar bo'lishi mumkin? Tezlashamiz endi. 3. 3. Yo'q. Yo'q, ikkinchisi. Yo'q, afsus. Xo'sh. Ikkinchi imkoniyat, qaysi raqamni aytasiz? Xo'sh. Bormaloqa? Yo'q. Uzr. Ana endi tezlashish kerak. Axir biz 4-chi xonadamiz. 5. 5-chi xonaga o'tamiz. Keyin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'mısınız, amanmısınız, tanishib olamiz. Ismingiz? Sof loyihasi Ringsans kanaliga bog'landingiz. Ismingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Samarqanddan. Samarqanddan. Iya. Telefoningizning oxirgi 4-ta raqami? 36-15. Aha. 36 nechi? 15. 15. Ana endi raqam ayting. 5 mi deyman, yana? Yana 5 deb o'ylayapsiz, lekin bu noto'g'ri raqam. Sizda ikkinchi imkoniyat bor. Ikkinchisi. 4. 4, 4. Yana endi raqamingiz kerak bo'ladi. 36 15 yashang. Toppa to'g'ri topdingiz. Telefoningizda 10 ming so'm pul mukofoti bor va agarda siz hozir bitta taxmin bilan to'g'ri topsangiz, aloqa uzilib qoldimi? Aha. Topsangiz 5-chi raqamga ham to'g'ri topib, keyingi sovg'aga ega bo'lardingiz demoqchi edingiz, aloqa uzilib qoldi, qo'ng'iroq bormaydi. Aha, hozir ana endi 5-chi xonadamiz. Aha, va nihoyat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kuningiz xayrli bo'lsin. Ringsans telekanali Sayf loyihasi. Ismingiz? Murodullayev Kamronbek. Qayerdan, qayerdansiz? Mushket qishlog'idan. Aha, u qayerda joylashgan? Qishloqdan. Bo'ldi, zo'r. Mushket qishlog'i. Zo'r. Demak, qaysi raqam bo'lishi mumkin 5-chi xonada? 8. Yo'q, yo'q, yo'q. Bitta urinish edi. 5-chi xonada xayrlashamiz siz bilan. Rahmat ishtirok uchun. Bizni kuzatib davom eting. Kelasida to'g'ri topasiz, ishonamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Va men o'ylaymanki, mana shu joyda juda ham ko'p qo'ng'iroqlar bo'lishi kerak. So'nggi xonada pul mukofoti bor buning ichida. Va bitta raqamni to'g'ri aytsangiz, mana shu pul mukofoti sizniki bo'ladi. Shoshiling, chaqqon bo'ling. Raqamlar. 1-chi xonada 9 raqami, 2-chi xonada 6 raqami, 3-chi xona 5, 4-chi xona 4 va 5-chi xonaga yetib keldik. Mana shu raqamni topishingiz kerak. 5-chi xonamizda atigi bitta imkoniyat bor. Albatta, atigi bitta imkoniyat. Demak, qo'ng'iroq ham bor. Bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz? Diyora Samarqanddan. Samarqanddan. Xo'p. Raqam ayting, bir dona. Birinchi raqam. Birinchi raqam. Birinchi raqam. Bir raqamni demoqchimisiz yoki birinchi raqamni topmoqchimisiz? Birinchi raqam topilgan. Bir raqamida. Bir raqam. Demak, shaklar bo'ldim, lekin yo'q, o'ziga ishongan qizmiz. Menimcha bu siz avval ham qo'ng'iroq qilgansiz, a? Telefoningizning oxirgi 4-ta raqamini tez ayting. Mana sizga. Shuning uchun raqamni, telefoningizning raqamini bilmoqchi edim, shoshilayotgandim, a? Ulgurmadingiz-da. Xo'p, mayli. Biz sizning raqamingizni topishga harakat qilamiz va sizga sovg'ani o'tkazib yoki yetkazib beramiz. Va bizga imkoni boricha yana bir bor qo'ng'iroq qilib ko'ring. Sizning raqamingiz bizga kerak, chunki siz eng so'nggi xonani to'g'ri topdingiz. Endi raqamlarni sefga kiritamiz. Marhamat. Va pul mukofotiga ega bo'ldingiz. 9, 6, 5, 4, 1. Dadam, eshiklar ochildi. Xo'sh. Eshiklar ochiladi. Endi ko'ramiz qanaqa sovg'a ekanligini. Boshida barchani yashirmoqchi bo'ldi, lekin afsuski. Lekin siz aytib o'rdingiz. Qovun tushirib raqamlarni aytib, sovg'ani aytib qo'ydi. Raqamlarni ham sal yordam qildingiz anchagina va siz 200 ming so'm pul mukofotiga ega bo'ldingiz. Mana shu mablag' sizning telefon hisobingizga xohlasangiz, xohlasangiz karta raqamingizga o'tkazib beriladi. Kartangiz. Menimcha ular avval ham qo'ng'iroq qilganlar. Bizga Samarqanddan Diyora, menimcha Sayf avvalgi loyihalardan ham qilganlar, menimcha. Bilmadim, lekin raqamni bilish kerak edi eng muhimi. Eng muhim raqamni eshitish kerak edi. Voy, almashtirish ulgurmadilar.
Demak, biz ikkinchi o'yinga o'tishimiz kerak. Bizda yetarlicha vaqt bor. Bor. Ikkinchi o'yin boshlanadi hozir. Men bu ishonchli vazifani sizga topshiraman. Har doimgidek. Kechasi biz biroz suhbatlashib turamiz. Men sizga o'yin shartlarini qayta-qayta tushuntirib turaman. Tayyor bo'lishingiz uchun, ruhan, jismonan tayyor bo'lishingiz uchun raqamlarni aytib qo'ymayman. Baribir mali ketdik. Demak, 097 tomoshabin qisqa raqamiga bir necha daqiqalardan so'ng qo'ng'iroq qilishni boshlasangiz bo'ladi, chunki bizda ikkinchi o'yin boshlanadi. Birinchi xonamiz uchun 4 ta imkoniyatni, ikkinchi xonamiz uchun 3 ta imkoniyatni, 3-chi va 4-chi xonamiz uchun esa sizga 2 ta imkoniyatni taqdim etamiz. Eng so'nggi xonamizda atiga 1 ta imkoniyat bor. Agar mana shu xonadagi raqamni ham to'g'ri topsangiz, sizga sayfimiz ichidagi sovg'a topshiriladi. Ungacha bo'lgan raqamlarni topsangiz esa telefoningizga pul mukofoti o'tkazib beriladi. Sayfimiz ichida bu safar ikkinchi o'yinimizda kattaroq, qimmatbahoroq bo'lgan sovg'a bor. Shuning uchun yaqinlaringizga ham qo'ng'iroq qilib aytishingiz mumkin. Masalan, kelishib oling. Mana shu raqamlarni men qo'ng'iroq qilib aytaman, mana shu raqamlarni sen qo'ng'iroq qilib aytasan desangiz, aniq bittasi to'g'ri bo'ladi, chunki raqamlar faqat 0 dan 9 gacha bo'lgan raqamlar. Shunda siz aniq topasiz yoki siz yoki boshqa bir tanishingiz ushbu sovg'aga ega bo'ladi. 097 qisqa raqamlar albatta xizmat pullik, daqiqasiga 3789 so'm. Tez qo'ng'iroq qiling. Boshladik qo'ng'iroq qilishni. Menimcha sovg'alarimiz ham allaqachon tayyor bo'ldi. Sovg'amiz qimmatbaho sovg'amiz. Bu safar aniq qimmatbaho sovg'a va har bir xonadon uchun kerakli bo'ladigan sovg'a. Va men qaytdim. Qaytdingiz. O'g'ron eshitib zeriktingiz, bilaman. Juda ham tez gapirdim, zeriktirmaslik uchun. Menimcha shunday ham qolishgan bo'lsa kerak ba'zi so'zlarimni. Va men keyingi sovg'ani joyladim seyfga, uning raqamini o'zgartirdim. Ana endi yangi raqamlar, yangi kod bor seyfimizda va ichida ham boshqa sovg'a bor. Hozirgidek bo'lmasligi uchun iltimos, tez-tez gapiramiz. Ismingizni aytasiz, qayerdan ekanligingizni aytasiz, taxminlaringizni tez-tez aytsangiz, biz ulgurib qolamiz. Sovg'aga ham ulguramiz va ushbu qimmatbaho sovg'amizni sizning uyingizga qadar bepul tarzda yetkazib beramiz. Eng asosiysi, qo'ng'iroq qilganingizda, raqam topganingizdan so'ng telefon raqamlaringizni aytishni unutmang, chunki biz mana shu raqamlar orqali sizni topamiz va mana shu raqamlar orqali siz bilan bog'lanamiz. Tez gapirasiz. Tez gapiramanda. Nima qilay? Qo'ng'iroq qiling 0973 ga 1 daqiqa uchun 3789 so'm miqdordagi pul sizning hisobingizdan yechiladi. Har bitta to'g'ri javob uchun esa 10 ming so'mdan. Demak, birinchi xonamiz uchun 4 ta, ikkinchi xonamiz uchun 3 ta, har doimgidek 3 ni yeb qo'ymayman. 3 va 4-chi xonamizdagi raqamlar uchun esa sizda 2 ta imkoniyat bor. Eng so'nggi xonada atiga 1 ta imkoniyat bor. Va biz yordam berdik. Birinchi o'yinligi uchun ancha yordam berdik, sezgan bo'lsangiz. Bir dona imkoniyat bor dedik. Oxirgi raqam 1 ekanligida. Va o'g'illar ham yordam berdi. 5 dan keyin dedilar. 5 dan 6 ga yaqin. 6 ga yaqin degan so'zlar. 9 bo'ladi. Shuncha shunchaki tomosha qilmang, gaplarimizga e'tibor bersangiz, raqamlar kelib chiqishi mumkin. Ko'p yordam beramiz. Aslida umuman qiyin bo'lmagan o'yin, faqat taxminlarga asoslangan. Tez xato qilasiz yoki bizning so'zlarimizga e'tibor berib tursangiz, biz albatta ilmoqli javobni ham aytib ketgan bo'lamiz. To'g'ri. Qo'ng'iroq bor. Bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'g'lay sizdan o'rganibdilar. Qoyil, qoyil. Demak, 96 nomida oxiri. 96 16 mi, 86 16 mi? 96 16. Bo'ldi, 96 16. Birinchi xonamiz uchun 4 ta imkoniyat, raqamlarni taxmin qilsangiz bo'ladi. 4. Yo'q. Ikkinchi imkoniyat. 9. Yo'q. Uchinchi imkoniyat. 0. Yo'q. Afsuski, noto'g'ri. 4-inchi oxirgisi. Afsus, afsus. Yo'q, xayrlashamiz siz bilan. Rahmat sizga ishtirok uchun. Demak, davom etamiz. Qo'ng'iroqlar bor bizda. Keyingisi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tiniq ovozlarni eshityapmiz. Qayerdansiz? Yaxshi, rahmat. Qayerdansiz? Turkman qishlog'idan. Aha. Sizda imkoniyat bor, 4 ta bilasiz. Birinchisi. 7. Yo'q, noto'g'ri. Ikkinchisi. 7. 7 emas. Sizda ikkinchi imkoniyat bor. 8. 8 ham emas. Uchinchisi. 5. Noto'g'ri. Va eng so'nggisi. 4-inchi oxirgisi. 4. Necha? Necha raqam? 4. 4. 4.
4-4 yo'q. Xayr raqami boya ham aytildi, lekin afsus noto'g'ri javob. Xayrlashamiz, yana qayta qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Kelasi safar menimcha aniq to'g'ri topasiz. Rahmat ishtirok uchun. Tashakkur. 7-8 4 raqamlar aytildi. Yana qaysi raqamlar aytildi? Mana shu raqamlarni. Mayli, 5 ni ham qo'shdik. 4, 5, 7, 8 raqamlarni aytmaysiz? O'ylab turasiz yana, chunki bizda hozir qisqa reklama. Tez qaytamiz. Biz qaytdik va 5 xonada hali birortasi topilmadi. Chaqaroq bo'lsangiz, tezroq topiladi va sovg'a ham tezroq o'z egasini topadi. Demak, ikkinchi o'yin boshlandi. Sezgandirsiz, ikkinchi o'yinda hali birinchi raqam topilmadi. Shuning uchun sizda 4 ta imkoniyat bor. Mana shu imkoniyatdan foydalangan holda 0973 qisqa raqamga bog'lanishingiz kerak hozir tezroq. Xohlasangiz 1 3 5 deng, xohlasangiz 2 4 6 8 xullas shunaqa. 9 9. 9 gacha bo'lgan istagan raqamingizni aytishingiz mumkin. Faqat chaqaroq bo'lishingiz kerak va 0973 qisqa raqamlarga bog'lanishingiz kerak. Xizmat pullik 1 daqiqa uchun 3789 so'm miqdordagi pul yechib olinadi sizning hisobingizdan va agarda siz birinchi xonani to'g'ri topsangiz biz sizga 10000 so'm o'tkazib beramiz. Undan tashqari siz ikkinchi xonani topish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shunaqasi bormikan a? Bizda oldin bo'lardi. Bo'lgan, albatta. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 5-chi xonagacha to'g'ri taxmin qilishadi va to'g'ri topishadi. A 5-chi xonagacha topishmagan, lekin 2 dan 5 kishi topishgan. Bo'lgan. 2 dan 5 kishi bemalol topgan ishtirokchilarimiz bo'lgan. Siz ham bo'lishingiz mumkin. Agar o'zingizni omadliman deb hisoblasangiz, bemalol 0973 qisqa raqamlarga qo'ng'iroq qiling va biz bilan birgalikda sinab ko'rasiz omadingizni. Albatta, Safe omadlilar o'yini o'z aslida umuman qiyin savollarga javob bermaysiz. Nimanidir o'ylamaysiz, shunchaki taxminlaringizni aytasiz. Agar siz omadli bo'lsangiz, endi omadga ishonsangiz, yoki bo'lmasa to'g'ri kelib qolsa, topishingiz mumkin. Albatta. 0973 qisqa raqamlari sizning xizmatingizda mana shu efir vaqtida bemalol tinmasdan qo'ng'iroq qilib, istalgancha raqam aytishingiz mumkin. Istalgancha qo'ng'iroq qilib, xohlagancha raqam aytishingiz mumkin-da. Shunda to'g'ri keladi. Masalan, hozir 4 ta imkoniyat berganmiz. Qo'ng'iroq qilasiz, 4 ta aytasiz. Yana o'chirganingizda yana qayta qo'ng'iroq qilib, 4 ta aytasiz va aniq to'g'ri topasiz. Chunki o'z 9 ta raqam bor. To'g'ri, shuning uchun bizga bog'langan ishtirokchilar bilan bizning suhbatimizni tinglab turganingiz yaxshi, sizga foyda beradi. Chunki ularning aytgan raqamini biz noto'g'ri desak, shu raqamlarni aytmaslikka harakat qilasiz. Keyingi qo'ng'iroqda bormi qo'ng'iroq bizda? Hozircha yo'q. Tezroq bog'lansangiz yaxshi bo'lardi. Biz avval ham lifehack o'rgatganmiz. Raqamlarni ketma-ket yozib borasiz, satilgan raqamlarni bir-bir o'chirib borasiz va qolgan raqamlarni qo'ng'iroq qilib aytsangiz, aniq, tiniq, 100% ichidan bittasi to'g'ri bo'ladi va siz pul mukofotiga ega bo'lasiz. Chunki faqat 0 dan 9 gacha bo'lgan raqamlar bor bizda. Boshqa raqam qo'sha olmaymiz, ayta olmaymiz. Faqat bir xonali raqamlar aytishingiz kerak xolos. Va mayli, bitta yordam, bugungi raqamlarimiz orasida 0 raqami yo'q. Yana ham kamaydi. Raqamlar 1 dan 9 gacha bo'lgan raqamlarni aytsangiz bo'ladi. Mana shu o'yin. Oradan 2 daqiqa o'tdi. O'g'li aytayapti. Bu raqamlar orasida mana bu raqam yo'q. Bu raqamlar orasida 5 yo'q. Bu raqamlar orasida nechta bor? Qo'ng'iroq bor. Bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tanishamiz. Qayerdansiz? Samarqand viloyati. Ismingiz? Samarqand viloyati. Ismingiz? Ma'ruf. Demak, sizda 4 ta imkoniyat bor. Birinchisi, qaysi raqam? Marhamat. Istagancha raqam ayting. Nechi? 4. 4. 4 emas, ikkinchi imkoniyat. 5. 5 ham emas, 3-chi imkoniyat. 3-chisi. Tezlashamiz. 3. 3 ham emas, eng oxirgi imkoniyat. Yaxshi, yaxshi ketyapsiz. 6. Yo'q, afsuski. Yo'q. Xayrlashamiz siz bilan. 3, 4, 5, 6 ni aytdingiz-u, mayli. Rahmat ishtirok uchun sizga. Keyingi safar aniq to'g'ri topasiz, qayta bog'lansangiz bo'ladi. Ishtirok uchun rahmat, sog' bo'ling. Va sayfimiz ichida zo'r sovg'a bor, qimmatbaho sovg'a bor. Qizlarga, hammaga, ayollarga. Nafaqat ayollarga, ayollarga kerak, lekin erkaklar ham qo'llanadi. Xonani chiroyliligini desam. Eng asosiysi erkaklar ham foydalansa bo'ladi-da, qulayroq variant. To'g'ri. Foydalansa bo'ladi. Bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'misiz, omonmisiz? Tanishib olsak.
ismim Nilufar, Andijondanman. Andijon. Telefoningizning oxirgi 4 raqami, deyishdan oldin 4 raqamni aytib ko'ring. 24 14. Ana endi raqam ayting, birinchisi. Har doim ishtirokchilarimiz to'g'ri kelib qoladi, mayli. Necha raqam? Raqam ayting. Necha? 1. Bir emas. Yo'q, ikkinchi imkoniyat. Sizda ikkinchi imkoniyat. 9. Yo'q. Yo'q, uchinchi imkoniyat. Sizda ikkinchi imkoniyatga, uchinchi imkoniyatga o'tildi. Voy rahmat, o'g'iloy. Xo'sh. 0. Yo'q. Ko'ryapsiz, 4-chi imkoniyat bilan aytdim 0 yo'q deb. 4-chi imkoniyat. 1. 1. Yo'q, siz bilan xayrlashamiz. Bir raqam ham yuqorida aytildi va bu raqam noto'g'ri ekanligini aytdik. Xayrlashamiz. O'g'iloy xonim juda ham ko'p yordam beryaptilar, sezayotganmisiz? Faqat e'tiborli bo'lmayapsiz. Biroz avval aytdim, 0 raqami yo'q dedim. 4-5 raqamlari aytilgan dedim. 3 raqami ham aytildi, 6 raqami ham aytildi. Ozgina e'tiborli bo'lsangiz, to'g'ri deb aytdingiz. O'sha raqamga nima deydi? Urg'u berilyapti. Qarang, 0 yo'q deyapmiz. 1 aytildi, 3 aytildi, 4 aytildi, 5 aytildi, 6 aytildi. Sizda nechta raqam qoldi? Sizdagi 3 ta raqam qoldi. Mana shu qolgan 3 ta raqamni aytsangiz, bittasi to'g'ri. Voy, aytib beraman, chayni beraman. Faqat yutish qolyapti sizdan. Tezroq qo'ng'iroq qiling. Agar hozir keyingi ishtirokchi topa olmasa, shuncha azobilashib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qolgan raqamlarni o'ylayaptilar hozir. Assalomu alaykum, kuningiz xayrli bo'lsin. Top Safe loyihasi Renessans telekanali desam o'chib qoldi. Chuqur o'yladingiz. Chuqur o'ylash kerak emas, chuqur o'ylashga hojat qolmadi-ku. Aytdim, qolgan 3 ta raqam qoldi. Atiga 3 ta raqam. Voy ey, tezlashing. Men ko'rib turganda hozir allaqachon. Aytamanku, har safar biz ko'rganimizda allaqachon hamma safe sovg'alar bizniki bo'lardi. 0970 raqamlari. Aliga topayotganlar bordi, telefonda puli, pulmablag'i yo'q bo'lsa-ga, bog'lanisha olmayotgandir. Tezda 3789 so'm tashab, qo'ng'iroq qilib topish kerak topayotganlar. O'ylab o'tirmaslik kerak. Eng asosiy sovg'a sizniki bo'ladi bitta qo'ng'iroq kortidan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Andijondan. Andijondan. Telefoningizning oxirgi 4 ta raqami va 4 ta raqam. 6551. 6551. Raqamlarni birin ketini ayting. Birinchi imkoniyat. Necha? 2. 2. Va nihoyat, tabriklaymiz. Omisovga ega bo'ldingiz, to'ppa to'g'ri. Ikkinchi xonaga o'ting. Tabriklaymiz. Yana raqam ayting. 4-ta. 3-ta. Xo'sh. Aloqa uzilib qoldi. Eng asosiysi ular qo'ng'iroq qilib pul mukofotiga ega bo'ldilar. Shuncha yonib kuyganimga yarasha eng asosiysi raqamni to'g'ri aytdi. Demak, birinchi xonamizdagi raqam 2 raqami edi. Birini aytdingiz, ikkini aytmasdan 3 ko'tib ketdingiz-da. Mayli. Ana endi ochildi. O'yinimiz desak ham bo'ladi. Ikkinchi o'yinimiz. Siz ana endi ikkinchi xonani topishingiz kerak. Uning uchun esa sizda 3 ta imkoniyat bor. 3 ta raqam birin ketalikdan marhamat. Eng asosiysi har bir so'zimizga e'tiborli bo'ling. Yuqorida aytdim, 0 raqami yo'q deb. Yana bitta raqamni aytdim, yo'q deb. E'tiborli bo'lganlar menimcha alloq uchun topishdi. Qo'ng'iroq bor bizda. Qo'ng'iroq bor, bog'lanamiz va ulardan raqamni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ismingiz? Ketdik. Qayerdansiz? Voy, aloqa uzilib qoldi. 0970 qisqa raqamlar ishlayapti. Tezroq topishimiz uchun, tezroq sovg'a yetib borishimiz uchun tezroq qo'ng'iroq qilishingiz kerak va bor qo'ng'iroq. Qo'ng'iroq qarzidigan sovg'a bor sef ichida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Buxorodan. Buxorodan. Raqam ayting, 3 ta imkoniyat. 6. 6. Toppa to'g'ri. Telefoningizning oxirgi 4 ta raqami? 7. Yo'q. Bizga qo'ng'iroq qilayotgan telefon raqamingizning oxirgi 4 tasi. 7. Voy, birinchisi. Yo'q, telefon raqamingiz oxirgi 4 tasi. 35. 10-35. Siz to'g'ri topdingiz ikkinchi xonani. Ana endi 3-chi xonaga o'tamiz. 2 ta imkoniyat qaysi raqam? Taxmin. 8. 8, o'g'li 8 mi? Yo'q, afsuski. Yo'q. Ikkinchi imkoniyat.
Siz omadlisiz, biz bunga ishonamiz. Bir. Yo'q. Uchinchi imkoniyat. Ikkita imkoniyat. Voy, saxiyligim. Shunchalik sizsin. Bo'ldi, yetadi hurmatli ishtirokchi. Sizni tabriklaymiz. 10000 so'mga ega bo'ldingiz. Va keyingilarga yo'l ochdingiz. Biz uchinchi xonadamiz va nihoyat. Keling, sizga bitta sirni aytaman. Qayta qo'ng'iroq qilsangiz, yana ikkita imkoniyat bor sizda. Hozircha xayrlashamiz. Keyingi qo'ng'iroqni kutamiz. Birinchi xona demak, nechi bo'ldi? Birinchi xona 2 bo'ldi. Ikkinchi xona 6 bo'ldi. 6, Buxorolik ishtirokchimiz bittada to'g'ri topishadilar. Endi 3-chi xonadamiz, xo'sh. 3, 4, 5 juda ham kam xonadagi raqamlar qoldi. Bitta ishtirokchi qo'ng'iroq qilib, birdaniga topsa ham bo'ladi, faqatgina yaxshigina omad kerak bo'ladi ushbu ishtirokchimizga. Qo'ng'iroq. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Kuningiz xayrli bo'lsin. Tanishib olamiz ismingiz. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Bekoboddan Dilshod ismim. Bekoboddan. Tanishganimizdan xursandmiz. Sizda ikkita imkoniyat. Qaysi raqamlar bo'lishi mumkin? 4. 4? Bravo! To'g'ri. Telefoningizning oxirgi 4 ta raqami? 5152. 5072? 5152. 5152. Raqamingizni yozib oldik. Siz 4-chi xonani topish imkoniyatiga ega bo'ldingiz. Ikkita urinish, marhamat, qaysi raqam? 8. 8. Yo'q. Ikkinchisi. Xo'sh. Hayajonli. Nechi? 5. 5 yo'q. 10000 so'mga ega bo'ldingiz. Sizni tabriklaymiz. Bizda 1-chi, 2-chi, 3-chi xonalar toppa to'g'ri topildi. 4 va 5 ga yetib keldik. 1-chi xona 2, 2-chi xona 6, 3-chi xona 4. To'g'ri aytayapmanmi? Ha. 4-chi xona aytib qo'yishimga ozgina qolyapti. Men ham 4-chi xona deb aytib qo'yishimga sal qolibdi. Men ham aytib qo'yardim. Ha, yetib kelmadik hali 4-chi xonaga. 4 va 5-chi xonadagi raqamlar qoldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz? Yaxshi. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Samarqanddan. Aha. Sizda ikkita imkoniyat bor. Birinchisi qaysi raqam? 4. Nechi? Qaytaring. 3 raqami? 4. 4. Barakalla, toppa to'g'ri. Telefoningizning oxirgi 4 ta raqami. Tezlashamiz faqat. 44-82. 44-82. Ana endi oxirgi xonani topasiz. To'g'ri bo'lsa. Hayajonli daqiqalar. To'g'ri bo'lsa, sovg'a sizniki bo'ladi, marhamat. Nechi? Xo'sh. 1 raqami. Vau! Qoyil! Omadli insonlar bor desam, mana bunday insonlar isbot qilib beradi ushbu gaplarimni. Qoyil. Qayerdan ma dedingiz? Samarqanddan. Samarqanddan qayerdansiz? Bir xil gapiramiz biz har doim. Oqdaryo. Oqdaryoni qayerdansiz, deymi? Demak, to'pa to'g'ri topdingiz. Hozir ko'z o'ngingizda ketma-ket raqamlarni ochib, demak, ayting. Birinchi raqam 2, 6, 4, 4 va 1. Tabriklaymiz. Mana Saif loyihasida mana shunday qimmatbaho sovg'alarga ega bo'lasiz. Shuning uchun dushanbadan shanbaga qadar har kuni bizni ko'rishingiz kerak. Voy, sovg'a chiqmayapti. Bo'mbosh qog'oz emas har holda. Meniki bo'lsin shu sovg'a deb xohlayotganlar talaygina. Faqat ketsizniki. Tabriklaymiz, hurmatli ishtirokchi. Bizning chayimizga ega bo'ldingiz va sizning manzilingizga qadar bepul tarzda mana shu sovg'amiz yetkazib beriladi. Qoyil lekin. Qoyil, qoyil. Ko'rdingmi, ketma-ket taxmin qilib to'g'ri topganlarni qarang. 3 qoldi aloqa. Ha, qoyil, shunchaki qoyil. Demak, dushanbadan shanbaga qadar bizni ko'rsangiz, mana shunday qimmatbaho sovg'alarga ega bo'lasiz. Bitta telefon ortidan chang yutkichga ega bo'ldilar. Atiga 3789 so'm evaziga. Va bugun bizning o'yinimizda ikkita sovg'a o'ynaldi. Biz uchinchi o'yinga ulgurishimiz mumkin edi, lekin ulgurolmaymiz. Va har kuni mana shunday yangidan yangi sovg'alar siz uchun taqdim etiladi. Qoyil, lekin hali ham hayron qolyapman. Bitta raqam bilan mana plisoskaga bo'ldilar. Changyutkich bitta raqam, bitta qo'ng'iroq, atiga 3789 so'm va indamasdan sovg'a. O, mazami? Shuni ayting. Va bizda birinchi sovrinimiz 200 ming so'm pul yutug'i edi. Ikkinchisi changyutkich, uchinchisini ertaga bilib olasiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bizga belgilangan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Ertaga ham bizni aniq tiniq ko'ring, chunki bundan ham zo'r sovg'a o'ynaladi va ushbu sovg'aning egasi siz bo'lishingiz mumkin. Ko'rishguncha.